Assalomu alaykum aziz birodarlar, aziz do'stlar. Mana biz hozir Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida Hakim at-Termiziy buyuk muhaddis hadis yig'uvchi kishi Hakim at-Termiziy maqbaralarida turibmiz. Biz kecha adashtirgan ekanmiz. U kishi Termiz yaqinida bo'lgan kishi, u al-Termiziy ekanlar. Muhaddis, ya'ni hadis yig'uvchi kishi Abu Isa, uni bu kishi mana mutavali akamiz nimadan gapiraveringan. Abu Isa Muhammad İmam at-Termizi bu ağamız. Bu kişi 800. yıldın ahırı 900. yıllarda yaşayıp ötken. Kişinin Raşid devirlerinde Manşuyu'da Şerobod tumanının boğ kuşu ağırlığı. Şu yüzden yaşayıp. Bu kişi Safra kezi Kadisler tutlar var ömürlerini elimde kapsalar. Termizdagi al-Hakim at-Termiziy o'qishi astronom tabovat olim. O'qishi hadisshunos olim Abu Isa Muhammad İmam at-Termiziy. O'qishi safra tezi hadislar to'plab chegara bo'lmagan Afg'oniston, Pokiston, Eron, Turkiya, Buxoro, Samarqand kelganlarda otalari onalari o'tgan ekan. O'shanda bu kishi undan keyin bor umrini ilmga bag'ishlab mana shu yerda madrasa bo'lgan. Madrasada kunlarni birida Imom al-Buxoriy bobo dars o'tayotgan fuqarolarni ilmga jalb qilganda shunda hammalari qog'oz qalam olib kerakli joylarni yozib olayotganda u kishi darslarga kirganda hech narsani yozmay qog'oz qalam bo'lsaham yozmay qo'l tinmay o'tirgan. Shunda Imom Buxoriy bobo darslarni tugatgandan keyin ozgina o'ksiganday bo'lib u kishiga aytgan ekan: "Ey Termiziy, san menga nisbatan hurmatsizlik qilding. Bu darslarimda kirib hech biror narsani yozib olmadim. Nimani o'rgandim?" degan vaqtlarda unda aytgan ekan: "Ustoz, o'tirgan darslarimizni pastdan yuqoriga qarab aytdingmi, yuqoridan pastga qarab aytdingmi?" deb o'tirgan darslarni ko'chki belgini esa qoldirmay haligi qo'shimchalarni qo'shib darslarni aytib berganda shuni zehnida qolib qolib Imom Buxoriy bobo shogirdiga olar ekan. Shunda aytgan ekan Imom Buxoriy bobo: "Ey Termiziy, men senga o'rgatgandan ko'ra men sendan ko'proq marhamat bo'ldim" deb aytgan. Sunaniy Termiziy kitobidan tashqari Al-Jami As-Sahih kitoblari bor, yana bir nechta kitoblari bor. Bu kishi ko'pgina hadislarni to'plaganda Imom Buxoriy bobo ko'plarini fanga aralik qilib maqbul jazmlashtirib yozib chiqqan. U kishini qabrlarini 2016-2017 yilda qabrlari toshib almashdi. Undan oldin 1989-90 yillarda birinchi restavratsiyasida ham toshlari almashgan vaqtida yerdan imomi O'rozali Xalqaro'g'li Normat Mulla marvar toshni o'ldirayotganda o'zini familiyasini qo'ydirib olgan.
toshlarni qoldirib tashlab, boshqa tosh qo'yganimda, lekin toza marmar oq chiroyli edi. 2017-yilda buni yana qayta ta'mirlashda buni oldi. O'shanda ana shu yillar tayyorlarni shamol yetib turishga deyilgan zax kuchli ekan. Mana shu tayyorlarni shamol yetib turishga kanalizatsiyalar qilib, tunnellar qurib 89-yinchi yilda mana shu kishini qaraganda shu yurtni ikkiga ajratib ketgan. Xorazm ustalar buyuk ta'mirlandi. Buyuk buyuklarga ishlasak bo'lganda naryoqdan qo'yilgan joylar bor edi. Mana polchikalar rahmat. 2016 yil Shavkat Miromonovich Mirziyoyev mana shu yerga tashrifida o'qishining mana berdim mehrob bo'lgan. Qabrlar ekan. Qabrlar bu yerda ekan.